tayyorlangan niqob shousi orqali sizning faizli va nurli xonadoningiz mehmonimiz. Biz esa dasturni boshlashga tayyormiz. Tomoshabinlar, tayyormisizlar? Xo'sh, hakamlar, tayyormisizlar? Tayyormiz! Ko'rdinglarmi, qozonga yaqin yursang qorosi yuqadi, hakamlar ham baqiradigan bo'lib qolishgan. Demak, tanishing. Halima xonim, Ibrohimova, hakam boshi. Sirqir ijodkor Javlon Shodmonov janoblari. Assalomu alaykum. Abdurahmon Mavlonov, dizayn guruhining ustalaridan biri. Dizayn guruhining yaqin kunlarda konserti. Voy, reklama qilaylik. Ota, o'zim. Hurmatli muxlislar, xalqlar do'stligida dizayn show bo'lib o'tadi, hammalarni taklif qilamiz. Bilet olib kelmadingmi tomoshabinlarga? Qani bilet? Hey, qani bilet? Voy, uyalmaysanmi? Abdurahmon, shuncha nima, balkondan bo'lsa ham joy ber. Bilet yo'qmi? Yo'q bo'lsa, aytib bering, o'zi qancha naqa bo'lishdi, haqiqatda muxlislarga. Oz, chiqqach, mana konsert qo'yib ber. Konsert avvalgilardan nimasi bilan farq qiladi? Sahna ko'rinishlari bilan, nimasi bilan farq qiladi? Abdurahmon konserti kalmarni kiyimini kiyib chiqdi. Ay. Bosh kiyimim qolmabdi, shuni kiyib keldim. Bechada qiyin. Demak, konsert boshqacha bo'ladi. Xudo xolasa. Kiyimni sotib, u yoqqa kiyim olsammi, nima bo'ldi? Konsert qilish orzum emas, Halimpa. Xuddi men chiqmaganman, demanga. Bunaqa gapirasan. Yo'q. Biz esa ayni chog'da dasturni boshlaymiz. Rahmat Ma'rifxo'ja. Men bugun Ma'rifxo'ja tarafman. Menga uyda buyda demaylar. Nimaga Ma'rifxo'ja? Ma reklama qilib berdi. Biz reklama qilmadik. Bitta savol sizga. Nima bizani o'v yaqin surib qo'ydingiz? Siz uzoqroq yuring deb. Biz hozir bora olmaymiz deyotdilar. Hayolida. Qushday uchaman. Bo'ldi, bilaman. Agar siz o'sha joydan turib yiqilsangiz ham yuzingiz vajetga kelib yetadi. Qarab tursa. Lekin Ma'rifxo'ja tarafdan bo'ldi. Menga unaqa qilmaydi. O'tkazapar. Uff, buncha o'zini oladi. O'tkazapar ko'rdi. 10 mingni nima qilganingizni. Men nima qilganimni bilmayman. Ma'rifdan so'rab ol, nima buni olib chiqadi? Ay, kim olib chiqishidan qat'iy nazar. Ma'mi deb tursam, yo'q deb shuni ochdi. Yo'q, buni noto'g'ri o'yin qildi bizga. Noto'g'rimi, to'g'rimi? Biz pulni olishimiz kerak. Kim chiqsa nima farqi bor? Bugun Jo'lon aka, ikkalam chetga o'tib turamiz, Halimpa o'yninglar va bankka. Yordam bermaymiz. Bo'ldi. Yutsiz. Bir sim olmaysiz. Yo'q. Endi insob ham kerak, Halimpa. Siz o'vanda o'tiryapsiz, sizning insobingiz qat'iy. Hamma yutib olib ketmadimi bochkani? Ajoyib nechta oling. Hop, keyingisida olmadimmi? Dodani topganingizda. Hech qanaqasiga so'rmaysiz. Dodani, sotinglar. Dodan topisha olmaganda 5-5 olishdimi? Olishdi. Olishdi. G'indimadimmi? Iltimos, unaqa demang. Uyimgacha bordi-ku pulimni. Ey, Halimga keldimmi? To'g'ri? Men mahalladan kirg'iztirmadim. Hurmatli tomoshabin do'stlar, uyga kelib janjal qildi. Hurmatli hakamlar, tayyor bo'lsangiz, biz birinchi ishtirokchini sahnaga taklif qilishga tayyormiz. Soqqani cho'zmaysizmi? Nima qoldi? Pul. Esingizdan chiqib qoladi, ey. Va albatta, va bank uchun esa 10 ming AQSh dollari. Va banki Halimpa o'ynaydilar. O'ynavoraman, nima deganingiz? Yutsiz. Rahmat, mana 500 oling. Yutsiz, 45% sizniki. Tushundingiz? Yutqizsiz. Uch, to'xta, men pulni sanab oling. Yutqiz. Aralashtirma. Halimpa. Yutsiz, 45%. Bo'pti, to'xta. To'xta. To'g'ri bo'lib qopti. Yo'q, 5 ta o'tdi. 2. Yo'q, 4, 5. Qani, saninchi? Menda 6 ta. Ha, Halimpamda olar. 500 dan, ha? 500 dan. Ha, 500 dan ekan. Urib ketdingizmi shu yerda? Masallaga ketdi, barakalingman, deb ishonmaysiz. Qare. Voy, boshlik qo'ya qolsin. Yutsiz, bir o'z o'ynaysiz, 50% sizniki. Bir ming bermayman. Yutqizsiz, 1000 bizga berasiz. Yoningizda bizni ham o'ynaysiz, nimaga? Siz unaqasiga ham ikki yarim ovoz, bunaqasiga 1000 ovoz. O'g'irilib o'tir. Biz birinchi ishtirokchini o'g'irlangan niqob sahnasiga taklif etamiz, qarshi oling. Meksikalik bizda. Buncha siqildi. Qani ketdi. Narjon Xo'jakulov. Bugun siz bilan o'ynaydigan vatan. Mana ko'ring. Siz bekor ko'ryapsiz-da? Ma'rifxo'ja. O'tgan safargiga o'xshaydi lekin. Siz kartani ushlasangiz bo'ldi, bular yutisha olmaydi.
Az bunu programı gülüyor, ben tekşirip görüşüm kere. Kola siz tekşirip görün. 10.100 kançadır akışı doları var. Bize ki bron hak kereyemez. Oşa 10.000 yeslene ki. Hürmetli hakemler, biz Vabank'ını başlayımız. Vabank ise bulasız bizde rang barang. Bugün siz için bitti iştirakçı. Koşu gaiti veredi. Hareketlerden bemol altam aşaklasız. Ve men sizlerge üçte yordamçı malumotunu havale etemen. Keyin ise topşingiz kerek. Tayyor bulsangiz. Bizde Vabank uchun mos bo'lgan ijodkor ayiq obrazda qani ketdik. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи по земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря. Трутся об ось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Трутся они, стараясь, вертят земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Вертится быстрее земля. За весенним ливнем раньше придет рассвет, и для твоих счастливых много-много лет будут сверкать зарницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи по земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Шикуром я, бады! Вертится быстрее земля. Янги юлдузлар ракс джамаса. Ва бизнинг Вабанк учун махсус ижодкор. Маълумотлар, ушта маълумот. Ага. Ёзиб олсангиз бўлади. Davlat mukofoti sohibasi. Talabalik davridan anchagina shon-u shuhrat va mashhurlikka erishgan ijodkor. Ikkinchi ma'lumot edi bu. Uchinchi ma'lumot. Ichingizda qay biringiz bilandir oliygohda tahsil olgan bo'lishi mumkin. Cholamizdan bittamiz buni. Hurmatli hakamlar. Yo'q, mana qilsam aylimi. Men bilan masligi aniq. Men bilan. Sen o'tdi o'qimagansan. Sen aytmoqchiman, qarang, yo'q, mana qanaqa narsa qilinglar. Yoshlarni bilinglar, iltimos, yoshlarni bering. Men 3 ta ma'lumot berib bo'ldim. Bittasi kerak emas ma'lumot berdingiz-da. 3 ta ma'lumotni har biri siz uchun asqotadi, ishoning. Agar to'g'ri yo'l topsangiz va ma'lumotlarni shunchaki birin-ketinlikda aytmadim. Agar siz birini ketirlikda qo'yib olsangiz, har uchala ma'lumotni ketma-ketligini joylab olsangiz, ularni kim ekanligini topib olishingiz oson bo'ladi.
Demek devlet mükafatı var bu. Demek yaş katta sanatkar. İnstitutta okuyanda. Kaysa bir bilan yok kursdaş belki de olsa anıq mı? Belki kursdaştır, belki oliygohda bir anketini okuyandır sizler. Lekin yüz yüzge, göz gözge tüşken ve kadar dolluk ingiz ham bo'lgan. Qay bir ingiz bilan. Qalimpa siz bilan bo'lsa kerak menimcha. Yosh katta ijodkor, aniq. Sahna ko'rganlik ko'rib turibdi. Ha, emas, Rano Shodiyeva emas. Mani kursdoshim Rano Shodiyeva. Davlat mukofoti sovrindori. Sovrindori. Kim? Yoshligida shaytana biz institut topshirganimizda shaytanatda rol o'ynab bo'lgan edi Rano. Qo'shiq zo'r aytotdi-da. Degan ma'lumotlarim hammasi to'g'ri, shundaymi? To'g'ri. Rayhon Ulusenova emasmi? Xo'sh, hozir qabizi aktrisadan qidirmay, qo'shiqchidan qidirmay, Halima chunki ashulani yaxshi aytayotdi bu ijodda. Endi bizda vakalam ijoddan bo'lgan deb. Albatta. Ana anaqanichi zo'r bo'lmadi. San'at oliygohida o'qigan bo'lsa, drama kinoda ham, ya'ni qo'g'irchoq aktyorlik yo'nalishida ham, estradada ham qo'shiq aytish hozir o zamonlar ancha yengillashib ketdi. Sal notur bizga azgina yordam beryapti. Bu insonni bizga qo'shiqchiligi yoki aktyorligi haqida aniq ma'lumot berishingiz shart deb. Bu anaqada? Savol bera olmaymiz chunki biz. Aytishim mumkin. Aytishim mumkin. So'nggi bir yil ichida har ikki yo'nalishda ijod qilyapti. Hop, har ikki yo'nalishda. Vaholanki xalq bularni kim deb biladi? Savol shu. Qo'shiqchi yoki aktrisa deb biladi. Shundan kelaylu. Halima xonim Ibragimova, ma'lumotlarni brenketini o'qib ko'ring. O'qib ko'ring. Abdurahmon Mavlonov, ma'lumotlarni brenketini o'qib ko'ring va ketma-ketligini to'g'irlab oling. Ketma-ketligini to'g'irlab oling. 3ta savolni brenketlikda qo'yib olsangiz, talabalik paytida shon. Talabalik paytida xullas, demak, shon shuhratga ega bo'lgan vaqt. Bu birinchi savol. Mana sizlarga keladi. Keyin savol. Birga o'qilgan davlat mukofoti. Kim bor Halimba? Ketma-ketlik shunaqa? Ketma-ketlik shunaqa deylik. Talabalikda shon shuhratga ega bo'lgan. Aniq aytmani kursdoshimmi? Balki kursdoshingizdir, balki institutdoshingizdir. Lekin nechta odam o'qiyapti-ku? Ayol kishi. Ayol kishiligi aniq. Ayol kishiligi aniq. Halima xonim Ibragimova. Chalg'imang. Nechta odam o'qigan bo'lishi mumkin. O'sha payt demak biz sizda bo'lgan o'yin paytida talabalar. Lekin bunaqasi bo'lmagan. Choqqa ilinadigan. Feruza Jumaniyoz o'qigan estradada. Guliya Asalxo'jayeva biz bilan patok o'qigan. Xo'p, Dilnoza Kubayeva o'qigan biz bilan. Xo'p, kursdoshlari Rano Shodiyeva, Nargiza Qizil Ramol bor-ku, o'sha ham kursdoshim. Dilnoza Kubayeva ochamiz. Talabalikda shon shuhratga ega bo'lgan. So'nggi paytlarda hozir ham qo'shiq aytyapti. Qora Xolpoqsonni xizmat ko'rsatgan artist unvoni berildi. Ochamiz. Ochamiz. Kecha o'tgan kuni Rano Yarashova bilan birga ko'rdim anaqasini. O'sha taqdirlanganini. To'xta. Voy, qarichiligi. O'g'ri. Ochamiz. Dilnoza Kubayeva bo'ldi. Aniq. Dilnoza Kubayeva. Hozirda agar Instagramga kirib ko'rsangiz. Yo'q, yo'q. Dilnoz Kubayeva ochamiz. Nega farqi yo'q? Dilnoz turishidan Dilnoz beryapti. Hozir ular Qoraqalpog'iston Respublikasida. To'xtab tur, Dilnoz ashulayam aytyapti. Dilnoz yaqinda qo'shiq aytdi, biz ko'rdik. Xo'p, endi eshitdinglar. Endi eshitdinglar. Men sizlarga shunchaki haqiqatdan nima deydi? Vijdona yordam bermoqchiman. Topishinglarni Instagramlarni ko'ringlar. Kerak emas, ko'rmaymiz. Sallam bilamiz deyishdasiz Instagramga rasm qo'y, ashula qo'y. Toshkentga kelgan yo'q a? Kim? Kubayeva Toshkentga keldilarmi? Mayli. Ochamiz bo'ldi. Qaror, Dilnoza Kubayeva. Ochishdan oldin, ochishdan oldin iltimos, hurmatli ishchilar, tez yordam bo'lsa chaqirib qo'yinglar iltimos, ma'ruf qo'ychiga iltimos. Rosta kasim chaqirib qo'ylar, javob beramiz. Mazasini qochiramiz bugun ma'ruf qo'ychan. Ochamiz Dilnoza Kubayeva. Marhamat. O'tgan yili festivalga bilib bordik-ku Turkiyaga, to'g'rimi? Ochamiz. O'zbek madaniyati kunlari. Hozir bilib olamiz. Bo'ldi. Maza qilib kelyaptilar. Ayiq. Ha. Dilnozaxon, Dilnozaxon bir narsani bilayim. Ma'ruf Xo'jani mazasini qo'chiring. Hozir Ma'ruf Xo'ja ketdi. Qarshi Qani? Ha. Qani? Ha.
qarshi oling. Haqiqiy aktrisa. Dilnoza xonim Kubayeva. Assalomu alaykum Dilnoza opa, xush kelibsiz. Salom, salom. Men bilamanmi seni? Nimagadi bu meni aldab? Chunki men o'qigan yili Dilnoza ochniy dramada o'qigan, men zavochniy o'qigan, men estradada hammani eslab chiqdim. Chunki Dilnoz, Rano kelgan sal mazasi yo'ligini bildim. Dilnoz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Nima qilib yuribsiz ayoni ichida? Bu loyihada birinchi marotaba qatnashyapman. Lekin o'zi anaqa qoidasi shunaqami? Siz hamma narsani aytib berdingiz-ku bilan. Yo'q. Dilnoz opa bilasizmi? Bizda boshqacharoq, siz Vabank o'yinida o'ynadingiz hozir. Vabankda shunaqa bo'ladi. Hozir 1000 dollar yutdik. 1000 dollar yutdik biz. Mana karta. Ko'zi chiqib ketdi. Bekorga jo'ramiz. Mana. Buyursun. Lekin men buni ichida mana yiqilib tushdim. Meni ham unutmasinlar. Bo'ldi. Dilnoz bitta narsa bordi. Bu Halima opa deb yopishib oladi-ku. Bu men kimlar bilan o'qiganim biladi. Sen kimsin ha? Bu yerda seni oting ko'p ishlatiladi-da. Kursdosh, institut o'qigan, fotog anomami deganda, men bizani yilda shunaqa taniqli san'atkorlar o'qigan deb hammani o'tiritib chiqaman deyman. O'shanga bu men yopishib oldi. Demak, menga bog'liq bo'lib qoldi deb javob. Halimbanga to'g'ri keldi-da bu. O'zi men ona sherdan qo'rqib turdim. Mana bu yigit ayni institutdosh, kursdosh deb qo'ydingiz endi. Rahmat, men xursandman. Zo'r bo'ldi. Biz ham xursand bo'ldik. Biz ham xursandmiz. Xalqimiz ardog'idagi ijodkor. Dilnoza xonim Kubayeva. Tashakkur Dilnoz opa. Sağ ol, bo'ling, salomat bo'ling. Sizni ko'rganimizdan rahmat. Dilnoza, Dilnoza, tashqarida tez yordam mashinasi bo'lsa tezroq kirgizib yuboring, ma'ruf xo'ja olib ketish kerak. Rahmat Dilnoz opa. Olqishlab qo'yaman. Rahmat, yurishini qara, yarashdi. Nima bo'ldi? Oo, ketaverat qilib yoqchim, ha. Bari, bekor bilmaydigan bosib qo'ysan-da, uka. Anqala. Ha, idish kerak emas idishi. Karta o'zimizda. Barib. Ey, Mahfuz 08. Mahfuz. Ha, topib olishga necha? Necha? Lekin boy to'xtab tur. Qalbi bitta narsa tan oling, agar savolni tartibi shunday qolganda topishingiz qiyin bo'lardi. Endi yo'q, mayli. Tirt qilib montaj qilib ko'rsatib boshini olvoringlar, men bilan. Halimpa o'zingiz topas. Va banki men o'ynamayman. Yo, dedingizmi 50% bor edi. Axir, endi buni nasib qildingizmi? Men javob bilmayman. Siz 5000 olib ketdingiz, hozir 3300 oladi. Men o'zimni ishonaman. Ana 300 bilan 3000 oldingiz. Men o'zimni ishonmasam, qotda gapirmayman. Azizlar, hakamlar hali uzoq tortishadi. Biz esa mana shu yerda siz bilan xayrlashamiz. Dasturimiz hamkori Svetlana is liboslar uyi. O'g'irlangan niqob shousi edi. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling.